Jennifer Grout asli amerikalik xonanda. U 2014-yili islomni qabul qilgan. I feel like it chose me rather. It really just happened naturally. Nazarimda go'yo islom dini meni tanlagandek. Bu juda tabiiy ro'y berdi. Men biron dinga kiraman deb rejalaganim yo'q edi. Tushuntirishim qiyin, ammo muslima bo'ldim. Subhanalloh. Jennifer bir necha yil Marokashda yashaydi. U yerda arab ashulachiligini o'rganib, Qur'on bilan tanishadi. A lot of singing, arab singing, which qo'shiqchilik, xususan men o'rgangan arab ashulalari Qur'on tilovati asosida paydo bo'lgan. Qur'on tilovati esa Allohning kalimasini san'at darajasida izhor etishdir. My first Arabic teacher told me to begin listening to Quran recitation. Men tarab ashulasini o'rganishni boshlaganimda o'qituvchim eng avvalo Qur'on tilovati bilan tanishishimni aytgandi. Chunki tilovat bilan maqomlar, musiqa va so'zlar o'rtasida o'xshashlik juda katta. Qur'on tilovatini o'rgangan ko'p odamlar keyin tarab xonandasi bo'ladi. Men esa aksincha, tarab musiqasini o'rganaman deb Qur'on tilovatiga qiziqib qoldim. Allohu akbar bismillahir rahmanir rahim. Jennifer bugun ham musulmon va ham xonanda sifatida islom dunyosida tanilgandan xursand. One of the most amazing things since I have been openly Muslim. Ochiq muslima sifatida Qur'on qiroat qilishimning eng ajoyib jihatlaridan biri butun dunyodan musulmonlar menga yozishadi. Bu islom ummati qanchalik katta va rang-barang ekanligini ko'rsatadi. Biroq hammamizni islom birlashtiradi. Inshaalloh, agar shu qisqa hayotimda qandaydir yaxshilik qilsam, bundan katta baxt yo'q. Inshaalloh, I will be accepted.